بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان آي روزة سنة تطمقنا بزلرگا فرض قلگن. الله تعالى حمد و سنالر بوسن. رمضان آيه keçelerini bedar otkazmakını bizlerge sünnet kılgen sevikli Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya salavatu durudlar bolsun. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve inşe'te cealten hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz ve muhterem din kardeşlerimiz, Allah Subhanahu ve Teala'ya bir adet hamd-ı senalar bulsun ki, mübarek Ramazan ayının keçelerinden beri de Allah'ın üyelerinden bir üy bulmuş bu muhteşem mescidde Allah'ın kelamı Kur'an-ı Kerim'ni hatim kılıç dairesinde mülakatta bulup, sohbet, utkazış baktığa müyesser bulup durmuş. Elhamdülillah, yıldan yılga ibadetlerimiz yakşı bir seviyeye götürülüp, okuyarken namazlarımız, tutayarken rozalarımız, berayotgan zakatlarımız, qilayotgan hajlarimiz borgan sari yaxshi bir saviyada, nihoyatda mamnun bo'ladigan darajada rivojlanib kelmoqda. Lekin shu bilan birga kishilarimiz o'rtasida tabiiy bir savollar ham paydo bo'lmoqda. Nima uchun odamlar namoz o'qib turib bir-birini aldashadi? İki şəxs yanma-yan turub Allah'a ibadət qılıb səcdəgə baş qoyadı, məsciddən çıxqandan keyin biri ikincisini əldə edir. Nəmə üçün rozanı tutub turub kişilər yalğan gəpirədi? Nəmə üçün zəkatını berib turub arqasıdan bıravını malını yiydi? Nəmə üçün həcgə barıb kep turub əvvalgi halətdən bəttər halətgə ötədi? Xo'p, namozni o'qidik, ro'zani tutdik, endi nima qilamiz degan savollar haqli ravishda berila boshladi. Mana shu holatlarni e'tiborga olib, ulamolarimiz bilan maslahat qilib, yuqorida zikr qilingan savollarga javob bo'lishi uchun ko'nglimizni g'ash qilib turgan ana shu noqulay holatlarni muolaja qilib tuzatish maqsadida bu Ramazon oyida alohida bir darslar uyushtirishni niyat qildik. Bu darslarni qalb pokligi, ruh tozaligi, axloq sayqali va Ramazon deb nomladik. Haqiqatan hammamiz yaxshi bilamizki, har bir inson jism va ruhdan iborat. Jism insonni sirtini ko'rsatib turadigan narsa. Ruh esa, qalb esa insonni ichki dunyosi. Alloh taolo Qur'onni, shariatni, o'zining ta'limotlarini badanga emas, qalbga, ruhga yuborgan. Shuning uchun ibodatlarni badan bilan qilsa-yu, qalb bexabar g'ofil qolsa, ruhning tarbiyasi bo'lmasa, yuqorida aytilgan holatlar namoz o'qib roza tutganlardan chiqaveradi. Inson badan va ruhdan iborat ekan, badanni bemorligini, xastaligini davolaydigan muolajalar, davolar, shifolar, dorilar bor ekan, qalb ham bemor bo'ladi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Inna fil jasadi lamudghatan" إن صالحت
صَلُحَ الْجَسَدُ كُلُّهُ وَاِنْ فَسَدَتْ فَسَدَ الْجَسَدُ كُلُّهُ. Adamın içinde bir parça göğüs var, çaynargan şekilde. Eğer o şey narsa yakşı olsa, insanın bedeninin barçası yakşı buladı. Eğer o şey narsa buzulgan olsa, insan bedeninin barçası buzulgan buladı, bilip koyuylar o şey narsa kalbdur dediler. Hani kalbinin davası, kalbinin paklanışı, ruhunu tazalanışı, ahlakını saykallanışı, hamma-hamması siz bilen bizden kılıyatken ibadetlerimizin semeresi buluşu gerek. Allah Ta'ala tuprakka su kuyup, lay karıp, sapal dek bugün insanın cesedini yesep durgenden, ana şu katıp kagan cesedke özünün ruhudan can püflegende terilip durgeni dek, ceset şeklinde yatken ibadetlerimizde biz hem ruh kiretişimiz gerek. Can kiretişimiz gerek. Kalp kiretişimiz gerek. Onlarını hareketke salışımız gerek. Aynen bana şu maksatta Ramazan ayı içinde Allah'tan yardım soragan halimizde silsile derslerini uyuşturmaktamız. Avvaldan bana şu tıbbil kulub kalplerini tababat edip atılgan ilimini, tarihini, maksadını, közlegen semeresini, onun esasında teşkil kılgan büyük babalarımızın hayatlarından namuneler, yazgan kitaplarından ve ahire gelip özümüz hem bir ruhi terbiye edip namlengen kette bir yarım min sahifelik belki ziyade kitap yazganımız, birinci cüzü paklanış edip atılışı, İkinci cüzü tikleniş deb atalışı, üçüncü cüzü hulukleniş deb atalışını aytıp otup, ana şu kitaptan bazı bir malumatlarını siz azizlerge takdim kılıp gelmektemiz. Başka masjidlerde. Kalp paklığı, ruh tozalığı, ahlakını saykallaştı, ibadetlerini, özünü, tutgan oranı barlığı, kalbini baklaşka ular vasıta ekerliğini aytıp durup, bu vasıtanı taharet, namaz, zakat, roza, hac ibadetleri de kandaki yüzege çıkışını alahıda yakke masjidlerde aytıp ottik. Bugün sizlerle mübarek masjidinizdeki yığılışımızda navbet kalbini baklaş için, ruhunu tazalaş için, ahlakını saykallaş üçün tilavatı Kur'an tutadığan orun mavzusuna geldik. Kur'an tilavatı deyilgen de Kur'an-ı Kerim'nin harflerini cahiden çıkarıp tecvid kaidesine binaen şaşmasından yakşilab tilavat kılış düşünüledi. Kur'an tilavatı yukarıda zikir etirgen ibadetlerden son en büyük ibadet hesaplanadı. Allah Subhanahu ve Taala Kur'an-ı Kerim'nin özüde Kur'an'ın tilavatiga 76 ta ayetini bağışlagan. 76 ta ayette Kur'an tilavati hakkında malumatlar keladi. Kur'an tilavati ulug' narsa ekanligi, tilavat qilgan insonlarning maqomi yuksal bo'lishi, qalblari pok bo'lishi, ruhlari tetik bo'lishi, İmanları ziyade buluşu kebi çok yine malumatlar kirledi. Cümleden Allah Ta'ala merhamet kılıp ayetedi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine yetlune kitaballahi ve akamus salate ve enfaku mimma razaknahum sirren ve alaniyeten yercune ticareten lentembur. Allah'ın kitabını tilavat kıladıkarlar. Namazını kaim kıladıkarlar. Biz ularga rızk verip, kılıp bergen narsalarımızdan mahfi ve aşkara ravişte nefaka hayri ihsan kıladıkarlar. Ne? Kesatke uçuramaydıgan ticaretten umudları var diye. Demek bende bu dünya ahirette kesatke uçuramaydıgan yakşı bir rivaç tapadıgan işini haklaydıgan bosa,
Qur'on tilovat qilsin, namoz o'qisin, Alloh bergan mol-u dunyodan maxfiy va oshkor ravishda nafaqa qilsin. Ana shu uch sifatni avvalida birinchi o'rinda Qur'on tilovati kelishi ham bejiz emas. Shunga o'xshagan oyatlar qator-qator keladilar. Kelgan oyatlardan, hadislardan hukm chiqargan ulamolarimiz aytadilarki, har bir mu'min musulmon uchun Surai Fatihani yana bir surani yodlash farzu ayindir. Ya'ni mu'minni boshiga, har kishini boshiga farz. Kim shu ishni qilmasa, farzi ayinni tark qilgan bo'ladi. Chunki namoz o'qishga kerak. Alhamdu, Surai Fatiha kerak, yana bitta Zamsura kerak. Ana shuni tajvidi bilan, qoidasi bilan mu'min musulmon banda o'rganishi farzi ayindir. Ya'ni har bir shaxsni boshiga farzdir. Ortiqcha yodlab boraverish har bir harfiga savob va savobi 10 marta ko'paytirilib, rivojlanib ketaveradi. Yodlagan harfi, so'zi, oyati, surasini miqdoriga qarab mu'minning, musulmonning obro'si ortib boraveradi. Mu'min musulmonlar ichida eng yaxshisi kim degan savol beriladigan bo'lsa-yu, Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning hadislaridan bu savolga javob izlanadigan bo'lsa, "Xayrukum man ta'allamal Qur'ona va 'allamahu" degan hadisni topiladi. Ey mu'minlar, sizni eng yaxshingiz Qur'onni o'rgatgan yoki o'rgatganingizdir. Kim o Qur'on o'rganayotgan bo'lsa, tilovatini, ahkomini o'rganayotgan bo'lsa, ta'lim olayotgan bo'lsa, mu'minlarning eng yaxshisi o'sha ekan. Undan yaxshisi bo'ladigan bo'lsa, unga o'rgatayotgan domlasi ustozi bo'lar ekan xolos. Xayrukum man ta'allamal Qur'ona va 'allamahu. Sizlarning eng yaxshilaringiz Qur'onni ta'lim olgan va undan ta'lim berganlaringizdir, deydilar Payg'ambar alayhissalotu vassalom. Boshqa bir hadisda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, Qur'onni o'rganayotgan kishi, o'qiyotgan va unga amal qilayotgan kishi kiromul barara bo'lgan farishtalar bilan birgadir. Qur'on o'rganish unga og'ir keladigan kishiga esa ikki ajr beriladi. Qur'onni o'rganib, unga amal qilayotgan odam arshda Lavhul Mahfuzni tutib turadigan barara degan farishtalar bor ekan, shular bilan birga ekan. Endi biroq Qur'on o'rganyapti-yu, osonlikcha o'rgana olmasdan qiynalyapti. Tili kelmayapti, yodidan chiqib qolyapti, o'qishda qiynalyapti, yodlab olib qolishda 10 ta, 100 ta, 200 ta takrorlash kor kelmasdan 1000 ta, 2000 ta takrorlashga qiynalyapti. Unga savob ikki barobar berilar ekan. O'qiganiga bir barobar, qiynalganiga yana bir barobar. Ana Qur'onni savobi qandoq, fazli qandoq. Qiyomat qoyim bo'lganda ham shu. Qiyomat qoyim bo'lganda qorini mu'minni chaqirib aytar ekan. Mana bu jannat. Mana bu jannatning darajalari. Qur'ondan bilganingcha tartib qilib o'qib ko'tarilib ketaver, seni oxirgi makoning qayerda o'qishing tugasa shu yerda bo'ladi deydi ekan. Bismillah deb Qur'onni o'qib ko'tarilib boraverar ekan darajasi. Ana Qur'onni to'liq yodlagan bo'lsa, o'sha darajaning eng cho'qqisiga chiqqanda to'xtar ekan. Qolgani yodlaganiga qarab. Qayerda o'qiy olmay turib qolsa, yodlagani tugasa, o'sha yerda uni maqomi ham belgilanar ekan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning mashhur hadislari bor. Kim ilmni yo'lini tanlasa, jannatni yo'lini Alloh taolo unga oson qiladi. Qay bir qavm masjidlardan bir masjidda o'qitirib Qur'onni o'qsa,
va o'zaro dars qilsalar, ularga Alloh taolo ustilaridan sakina tushiradi. Allohning rahmati ularni o'rab oladi. Farishtalar ularni qurshab oladi va Alloh taolo ularni o'zini oldidagi zotlarning huzurida zikr qiladi deydi. Oddiy mo'min musulmon odam kim bo'lishidan qat'iy nazar. Ko'chadagi qorovulmi, oddiy dehqonmi, ziyolimi, boshqami o'tirib birgalashib Qur'on o'qishyapti, o'rganishyapti. Alloh o'zi ularga boshlariga sakinani, xotirjamlikni tushirar ekan. Allohning rahmati ularni o'rab olar ekan. Farishtalari qurshab olar ekan. Alloh bu o'tirganlardan afzal, ya'ni o'zining huzuridagi muqarrab farishtalarga maqtanar ekan, mani bandalarim qaralaring. Ana shundoq bir holat. Imom Buxoriy, Imom Muslim, yana boshqa muhaddislarimiz rivoyat qiladilar. Usayd ibn Huzayr degan katta sahobiy otini bir joyga bog'lab, o'zini turar joyida o'g'lini o'rab yotqizib qo'yib, Yahyo degan ismli o'g'illari bor ekan, kechasi Qur'on tilovat qilishni boshlabdilar. Bir muddat tilovat qilganda ot tipirchilab qoldi. Otni ikkita arqon bilan bog'lasa ham qattiq tipirchilaganidan u kishi qo'rqib tilovatni to'xtatibdilar. Ot ham tipirchilashni to'xtatibdi. Endi ot tinchidi degan niyatda bo'lsa, yana qiroatni boshlasalar, ot yana tipirchilashni boshlabdi. To'xtasalar, to'xtabdi. Yana boshlasa, yana tipirchilagan. Keyin o'g'lim Yahyoni bosib ketmasin, bosolmasin bu tipirchilaverib deb qiroatni yig'ishtirib, ertalab turib Bomdodga borganda Rasul akram alayhisolatu vasallamga bo'lgan hodisani gapirib berdilar. Shunda Rasul akram alayhisolatu vasallam aytdilarki, otni tipirlashi seni tilovatingni xayridan, barakasidan, osmondan tushgan farishtalarni ko'rganidan tipirchilagan. Agar to'xtamay o'qib turganingda namozga kelayotgan odamlar ham ularni ko'rar edi degan ekanlar. Tilovat Qur'on ana shundoq ulug' ish. Bandani qalbini poklaydigan, o'zini Robbil olaminga yaqin qiladigan, bu dunyoda martabasini orttiradigan, oxiratda shafoatchi bo'lib Qur'on uni jannatga olib kiradigan bo'ladi. Nafaqat shafoat qilib, ey banda, ey Robbim, bu bandang meni o'qigan edi, uyqudan qolgan edi, yodlayman deb qiynalgan edi, men shafoatchilik qilaman, buni jannatga kir deyish bilan kifoyalanmas ekan. Qur'on yana boshqa talab ham qo'yar ekan, Allohga iltimos qilar ekan. Ya Rabbi, hallihi, ey Rabbim, bunga sarpo kiygiz deydi. Shunda deyiladi hadis sharifda, payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom, Alloh haligi bandaga izzat tojini kiydiradi. Qur'on yana aytadi, yana kiygiz deydi. Ana unda karomat sarpoasini kiygizadi Alloh taolo. U ham yetmaydi. Ey Alloh, ey Rabbim, men shafoatchiman, bu bandangdan rozi bo'lgin deydi ekan. Roziman deydi ekan Alloh taolo. Qur'on qiroatini ulug'ligi, fazli haqida juda ko'p hadislar kelgan. Shuning uchun mo'min musulmon banda qo'lidan kelganicha Qur'on tilovatini o'rganishi kerak. Nihoyatda yaxshi bo'ladi. Qarib qolgan, o'rganishlari qiyin odamlar tinglasa ham, boshqalar ham tinglasa nihoyatda katta savob. Qur'on tinglash ham buyuk savob. Hatto payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'zlari Qur'on tinglaganlar. Sahobalardan birlari Qur'on o'qib o'tirganlarida sekin orqalaridan borib tinglab o'tirganlar. Sahobi ko'rib qolib to'xtaganda o'qi, men tinglayapman deganlarida, ey Allohning rasuli, Qur'on o'zi sizga nozil bo'lgansa, bo'lsa-yu, mendan tinglaysizmi? Deganda, ha, Robbim shunga amr qildi deganda. Qur'onni ana shundoq tinglash ham
buyuk bir savob beradigan, insonni qalbini darzaga soladigan, poklaydigan omillardan biridir. Buni faqat eski kitoblarimizda, hadisi shariflarda, ulug'larimizning gaplaridagina isboti bor emas, balki yangi ilm ham tasdiqladi. Men bundan 22 yil oldin Jazoirning Sitif shahrida bir ilmiy anjumanda bo'ldim. Shunda sudarlik doktor Zubayr degan bir odam chiqib, g'arbda yashar ekan, o'sha odam kelgan. Qur'onning fazli haqida so'z yuritib, aytdiki, Qur'onni kishilarga ta'sirini ilmiy tajribadan o'tkazildi. Hozirgi zamonda insonning ruhiy holatini belgilaydigan asbob-uskunalar chiqqan. Shuni bog'lab qo'yib, insonning ruhiga ta'sir qilinsa, ruhi qanaqa, ruhoniyati qanaqa o'zgarayotganini, demak, asbob ko'rsatadi. Mana shuni Qur'onda tajriba qilib ko'rildi, deydi haligi odam. Haligi asboblarga avval mo'min musulmon arab kishini qo'yildi-da, unga Qur'on eshittirildi. Asbob uni ruhi ta'sirlanayotganini, juda katta bir halovat olayotganini ko'rsatdi. O'zi arab bo'lgani uchun ma'nosini tushunyapti, ham iymoni bor. Qur'onga iymoni ham bor, ma'nosini ham tushunyapti. Xo'p, endi bu o'zi mo'min musulmon odam, ham Qur'onni tushunadi. Endi bitta mo'min musulmon u arab bo'lmagan odamni olib kelaylik-chi, nima qilar ekan? Deb shunaqa odamni topib olib kelib qo'yishdi. Apparatlarni u odamga ulab turib, yana o'sha avvalgi tilovatni qo'ysa, u ham xuddi avvalgidek ta'sirlangan. Bular endi mo'min musulmon, biri arabchani biladi, biri bilmaydi. Endi boshqa bir odamga ketaylik. Arab bo'lsin u, mo'min emas. Qur'onga iymoni yo'q, lekin arabchani tushunadi. Uni qo'ysa, u ham ta'sirlanyapti. To'xta endi deb turib, na arabchani, na Qur'onni, hech narsani bilmaydigan butunlay boshqa odamni qo'ysam, ta'sirlanyapti. Mana Qur'oni Karimni tilovat qilish o'ziga yarasha baxt bo'lsa, tilovatini tinglash ham shunga yarasha katta bir savob ish, hamda insonni qalbiga, ruhiga, ichki dunyosiga ta'sir qiladigan, poklaydigan omillardan biri hisoblanishini bugungi kunda na islomdan, na Qur'ondan, na boshqadan xabari yo'q olimlar tajriba qilib o'tkazganligini natijasi. Ana shu e'tibordan ulamolarimiz Qur'on tilovatini odoblariga rioya qilishni tavsiya etadilar. Qur'on tilovat qilmoqchi bo'lgan har bir banda Qur'onni tahorat bilan o'qish kerakligini unutmasligi kerak. Qur'on kitob shaklida mushaf bo'lsa, mushafni tahoratsiz inson ucha bo'lmaydi. Va tilovat qilayotganda tahoratli bo'lish nihoyatda kerak, samarali bo'ladi. Ana undan keyin Qur'oni Karimni ehtirom qilgan holda o'qish kerak. Xotirini jamlab, boshqa narsaga mashg'ul bo'lmasdan o'qish kerak. Odob bilan o'qish kerak. Yonboshlab, chordana qurib, yoki bir narsaga suyanib olib, oyog'ini uzatib emas, cho'ka tushib, odob bilan qiblaga qarab o'tirib, niyat qilib o'qish kerak. Qur'oni Karimni tilovat qilayotgan shaxs qalbi hozir bo'lishi kerak. Qalbi hozir bo'lishi kerak degani, mashg'ul bo'lib turgan ishidan boshqa narsani xayoliga keltirmaslik kerak. Qur'on tilovat qilyaptimi, shu Qur'onni tilovatidan boshqa narsa qalbida bo'lmasin. Qur'on tilovat qiladigan inson tilovatni me'yorida qilish kerak. Ya'ni ortiqcha ko'p o'qib, o'zi charchab, xorib qoladigan darajaga bormasligi kerak. Qur'on tilovat qiladigan inson haddan tashqari tez o'qib, harflarni joyidan chiqarmasdan xatolarga yo'l qo'yadigan holatga bormasligi kerak.
mutadil ravishda dona-dona qilib chiroyli shaklda o'qish kerak. Qur'on tilovati boshidan oxirigacha o'qib xatm qilish uchun belgilangan eng oz muddat 3 kun. 3 kundan ozga uringan odamga ruxsat yo'q. Abdulloh ibn Amr ibn As degan nihoyatda obid, nafl ibodatlarni ko'p qiladigan sahobiy Rasul akram alayhissalotu vasallamning huzurlariga kelib, 3 marta kelganlar. Qur'on tilovati borasida savol so'rab. Ey Allohning rasuli, men Qur'onni xatm qilmoqchiman deganlarida bir oyda bir marta xatm qil deganlar. Ya undan ozga ham qodirman desa, pastlab-pastlab kelib, birinchi marta 7 kunga to'xtaganlar. Ikkinchi marta 5 kunda to'xtaganlar. Uchinchi tortishuvda 3 kunda to'xtaganlar, undan keyin yo'q bo'lmaydi deganlar. Shuning uchun Qur'onni boshidan oxirigacha xatm qilaman degan kishilar shu 3 ta muddat, 7, 5, 3 dan bittasini tanlasa, o'zining imkoniga qarab, holatiga qarab, ana yaxshi bo'ladi. Lekin 3 kundan kamga ruxsat yo'q. Qur'on tilovat qilishni eng yaxshi, eng to'liq, eng go'zal holati qaysi? Kim biladi? Hech kim bilmaydi. Ana shu holat Qur'on tilovatining eng yaxshisi, eng mukammali, eng savobi ko'pi bugun sizlar qilayotgan ish. Masjidda tik turib namozda o'qish. Hamma shartlari komil. Masjid bor, tahoratli inson bor, niyat qilib namoz o'qiyotgan zot bor, niyat qilib Qur'on o'qib qolganlari eshitayotgani bor. Mana shu xatmi Qur'onlar, uni ustiga Ramazonni qo'shsak yana ziyoda bo'ladi. Mana sizlar o'zlaringiz shaxsan tushunib qo'yinglar shuni. Hozirgi kunda mana shu kechalarda eng yaxshi amalni qilayotgan odamlar sizlarsizlar. Masjidda xatmi Qur'onda ishtirok etayotgan zotlar. Ana endi Qur'oni Karimni yodlash, qori bo'lish buyuk bir baxt ekan. Albatta, ta'limni ijozati bor ustozdan olinadi. Ustoz o'qib berib, keyin shogird tayyorlab kelgandan keyin uni qiroatini eshitib, to'g'ri o'qiyotganligiga ishonch hosil qilgandan keyin ruxsat beradi. Qorilar xatm qilganda, Qur'oni Karimni yodlab tugatganda ustozi unga shahodatnoma beradi. Ana shu shahodatnoma Rasulullohgacha borib yetadigan bo'ladi. Ana o'shunga o'xshab mukammal Qur'onni yod olib, ijozat olib qori bo'lgan odamlarni o'ziga yarasha fazli bor. Shu bilan birga o'zlariga yarasha ularni vazifasi ham bor. Ana shu Qur'on qorisi bo'lganligi tarafidan boshqalardan ko'ra o'zlarini vazmin tutishlari kerak. Boshqalar uxlab yotganda ular kechalari bedor bo'lishi kerak. Boshqalar o'ynab yurganda ular mashg'ul bo'lishi kerak. Boshqalar kulib yurganda ular mahzun bo'lishi kerak. Chunki Qur'onni qorasi degan sharaf bor. Ana shunga munosib insonlar bo'lishlari kerak. Qur'on tilovati haligi aytganimizdek buyuk baxt saodatning manbasi. Qanday baxt bo'lsa, Qur'on o'qigani uchun desangiz bo'laveradi. Qur'on o'qigani uchun Allohning muhabbatiga sazovor bo'ladi desangiz, hech kim xato qilmaydi. Sizning gapingiz xato demaydi. Qur'on o'qigani uchun bugungi kundagi rizqi ulug' bo'ladi desa, u ham bor. Qur'on o'qigani uchun ota-onasi jannatda toj kiyadi desa, hadisda bor. Qur'on o'qigani uchun farishtalar bilan birga bo'ladi desa, u ham hadisda bor. Men o'sha sizlarga nomini aytib yozgan kitobimni bugun qaradim. 20 dan ortiq fazli ketdi o'sha yerda. Yana yozaman desa yana chiqaveradi. Bas shunday ekan, Qur'on qiroatiga ehtimom berishimiz, uni faqat ovoz chiqarish, faqat qandaydir o'qidi desin uchun emas, balki qalbdan, samimiy qalbdan o'qish, odoblariga rioya qilish va
ana shu qiroatga ruh kiritish. Qiroatni qalbdan chiqarish, qalbni poklovchi omilga aylantirish harakatida bo'lish kerak. Buning uchun ulamolarimiz Qur'on qiroatining nozik sirlari bor dedilar. Ana shu nozik sirlardan ham xabardor bo'lish kerak. Nozik sirlardan biri qiroat qilayotgan kishi nimani qiroat qilayotganini bilsin. Oddiy odamning gapi emas. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning gapi emas, balki Robbil olaminning kalomini o'qiyotganini bilsin. His qilsin. Ana shu narsaga demak e'tiqod qilsin, iymon keltirsin, hamma narsada o'shanga suyansin. Ikkinchisi, Alloh bilan bandani orasida qancha farq bo'lsa, Qur'on bilan bandalarning kalomida shuncha farq borligini unutmasin. Doim eslab tursin. Men Allohning kalomini o'qiyapman desin, ana shunga munosib bo'lish uchun harakatda bo'lsin. Qur'on qiroatini ruhi, Qur'on qiroatini darajalari juda ajoyib. Oddiy qiroat bor, tadabbur bilan qiroat qilish bor, qalb hozirligi bilan qiroat qilish bor, lekin ulardan ham ustuni qiroat qilayotgan inson Alloh meni ko'rib, eshitib turibdi degan his tuyg'uni butun vujudiga singdirgan holda qiroat qilish. Har bir harfini, so'zini, oyatini Alloh o'zi eshitib turibdi degan hisni qilsin. Butun vujudi bilan bilsin. Ikkinchi darajasi qalb ko'zi bilan Allohni ko'rib turib o'qisin. Men Allohning kalomini o'ziga o'qib beryapman. Meni qiroatimni Alloh eshityapti degan to'liq ishonchni o'ziga singdirgan holda o'qisin. Uchinchisi Alloh menga o'zi kalomini o'qib beryapti degan daraja bo'lar ekan. Buyuk imomlardan Ja'far as-Sodiq rahmatullohi alayh namoz o'qib turib, hushlaridan ketib yiqilibdilar. Bir vaqtdan keyin hushiga keltirib, qarab so'rashib, tinchlikmi, nima bo'ldi? Desalar, Qur'on namozda qiroat qilib turib, bir maqomga yetdim. Shu oyatni takror o'qib, avvalo o'zim Allohni ko'rib turgan darajasiga yetdim. Keyin Allohni o'zidan keyin Jibril alayhisalom payg'ambar alayhisalomga o'qib berayotgandek eshitdim. Undan keyin Allohni o'ziga o'zidan qiroat bo'layotganini eshitdim, toqatim yetmasdan yiqildim. Ana shundoq, demak, darajaga yetishgan zotlar bor. Faqat qiroat tufayli. Shuning uchun biz Qur'on qiroati deganda faqat bir inson bandalikni bajo keltirib vafot etsa, qabristonga borib o'qiydigan, uyiga Fotihaga borib o'qib ketadigan, marosimni oldida duodan oldin o'qiladigan narsa deb tushunmasligimiz kerak. U maqomlar ham yaxshi o'qiladi. Lekin tilovati Qur'on haqiqiy ibodat ekanligi, qalbni poklovchi va ziyoda qiluvchi omil ekanligini Alloh taolaning o'zi aytib qo'ygan. Va iza tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan. Agar mu'minlarning sifati shuki, ularga Allohning oyatlari tilovat qilinsa, iymonlarini ziyoda qiladi deyiladi. Mana shu ma'noda biz tilovati Qur'onni qalbimizni poklovchi bir buyuk omil, ruhimizni tarbiyalovchi buyuk bir, demak, murabbiy va axloqimizni sayqallovchi omil ekanligini unutmasligimiz kerak. Mana shunga harakat qilishimiz kerak. Qancha odam ko'p tilovat qilsa, shuncha qalbi poklanib boraveradi. Qancha tilovatdan uzoq bo'lsa, shuncha mag'orlab boraveradi. Yana qaytarib aytamiz, bu qodir bo'lib turib qilmaganlarga, yoshi o'tib qolgan, imkoni yo'qlarga bilganini o'qishni o'zi inshaalloh katta savob.
avvalgi aytganimizdek o'qiy olmay qiynalsalar bitta emas ikkita savob. Mana shu haqiqatlarni biz bilib borishimiz kerak. Inshaalloh bu ruhiy tarbiya bobida, qalb tabobati bobida, insonni ichini go'zallashtirish bobida muhim bir omil bo'lib qoladi. Endi Alloh subhanahu va taoloni o'zidan yordam so'ragan holimizda ba'zi bir savollarga javob berishga o'tamiz. Savol: bir odam gunoh ish qilib qo'ydi. Keyin endi shu gunohni takrorlamayman deb Allohning nomi bilan qasam ichdi. Qasamini o'zidan boshqa hech kim bilmaydi. Lekin qasamida tura olmay, gunohini yana takrorladi. Mana shu shirk bo'ladimi? Odamlarda nima uchundir har narsani shirk bo'ladimi deyishaveradi. Menimcha shirk degan narsani tushunmaydi shekilli. Bir kuni bittasi yo'ldagi yo'lni to'sib yoki ruxsat berib turadigan ishorani qizil chirog'i yonib turganda o'tib ketsa shirk bo'ladimi deyapti. Yana bittasi birovdan bitta salafan xaltacha so'rovdim, kerak bo'lib qoluvdi, berdi. Rahmat aytdim-u, keyin ko'nimga kelib qoldi, bu shirk emasmi? Allohdan so'ramay undan so'radim, deyapti. Endi bugun qasamini buzgan shirk emasmi, deyapti. Shirk degani, birodarlar, Allohning sherigi bor deb e'tiqod qilish. Allohning sherigi bor deb e'tiqod qilsa, xotini bor desa, o'g'li bor desa, tengdoshi bor desa, Alloh 2ta, 3ta, 4ta desa, Xudo o'zi saqlasin, shirk bo'ladi. Yoki ba'zi bir amallarda Allohni qo'yib boshqaga e'timod qilsa. Menga farzandni palonchi doktor berdi desa, misol uchun. Yoki palonchi avliyodan madad so'rayapman, shu odam menga uni beradi, buni beradi desa, bular albatta shirk bo'ladi. Lekin mana unga o'xshagan narsalar qoida buzish, boshqa bir gunohni sodir etish bo'ladi. Xo'p, qasam ichib, qasamini buzgan odamni qasamxo'r deydi. Hanis deydi arabchada. Qasamini ichgandan keyin o'sha qasamda o'ziga zimmasiga yuklab olgan narsani bajarishi kerak. Bajarmasdan ahdini buzsa, u odam qasamxo'r bo'ladi. Qasamxo'rlik gunoh. Uni gunohini yuvish uchun kafforat beriladi. Savol: bir odam gunoh ish qilib qo'ydi. Keyin endi shu gunohni takrorlamayman deb Allohning nomi bilan qasam ichdi. Qasamini o'zidan boshqa hech kimdi. Lekin qasamida tura olmay, gunohini yana takrorladi. Mana shu shirk bo'ladimi? Savol: lozim bo'lib qolganda erkakning qonini ayolga yoki aksincha amaliyot qilish mumkinmi? Agar xuddi shu ish kofir va musulmon kishilar o'rtasida bo'lsa-chi? Tibbiyotda aytilishicha, quyilgan odamga qon bilan qo'shilib, o'sha odamning tabiati ham o'tar ekan. Bu gap noto'g'ri. Unaqa gap yo'q. Ulamolar bu masala albatta avval bo'lmagan. Qadimgi vaqtda birovni qonini ikkinchi odamga quyish tajribasi tabiblarda bo'lmagan. Yaqinda chiqdi. G'arbda chiqdi. Bizi yurtlarga, musulmon yurtlarga kelganda mana shuni so'rash boshlandi. Faqih ulamolarimiz bu masalani o'rganib, qonda u sutga o'xshagan narsa yo'qligi, boshqa har qanday man qiluvchi omillar yo'qligini e'tiborga olib, qonni kimniki bo'lishidan qat'iy nazar, tibbiy jihatdan to'g'ri kelsa quyilaveradi. Tekshiriladi, misol uchun hozir ba'zi bir kasallikka uchragan odamlarini qonini tekshirmay quyiborsa, qoni quyilgan odamga o'tib qolyapti bemorlik. Ana shunaqa bemor odamni qoni quyilgan odamga zarar keltiradigan qon bo'lmasa bo'ldi. U erkaknikimi, ayolnikimi, yoshnikimi, qarinikimi, musulmonnikimi, musulmon emasnikimi farqi yo'q. Musulmon odamlarga qonini sotish mumkin emas. Chunki qon sotish shariatda yo'q. Lekin
insoniylik jihatidan savob uchun, ajr uchun muhtojlarga yordam berish sifatida qonini xayr ishi ma'nosida tabarruk qilib berib topshirish juda savobli ish. Bunga ulamolar juda qattiq targ'ib qiladi. Chunki ko'pgina bemorlarni davolanishiga, hattoki halokat yoqasida turgan odamlarni o'ziga kelishi, o'sha qon yo'qotganlarga qon bo'lishi ma'nosida qon berish juda katta, ulkan savobli ish hisoblanganidan shunga ulamolarimiz qattiq targ'ib qilishadi. Savol: Men 5 vaqt namoz o'qiyman, roza tutaman va zakot beraman. Lekin namoz o'qiyotgan paytimda yashin tezligida har xil yomon xayollar miyamga kelib, iymondan chiqib qolmadimmikan deb qo'rqib ketaman. Hazrat, menga yordam bering. Nima qilay? Xo'p, Alloh yordam bersin hammamizga. Yordamni Alloh beradi. Mana shu savolning egasi kim bo'lsa ham juda baxtiyor odam ekan. Nimaga desa, ibodat vaqtida ko'ngliga har xil narsalar kelishi, kufr darajasiga yetadigan, iymondan chiqib ketadigan holatga keladigan, aytishga birovga aytib shuni manaqa bo'lyapti deyishga qo'rqadigan narsa kelishi iymonni belgisi hisoblanadi. Sahobalardan birlari kelib Rasul akram alayhissalotu vasallamga xuddi shu gapni aytganlar. Ey Allohning rasuli, ba'zi vaqtda xayollarga shunday gaplar keladiki, uni aytishdan sizga qo'rqamiz deganlarida payg'ambar alayhissalotu vasallam zalika mahzul iymon deganlar. Ana shu iymonni o'zi deganlar. Nima degani bu? Bu juda nozik narsa. Ana shu xayolga kelayotgan, kufr darajasiga yetayotgan, aytishdan qo'rqib haligi odam o'zini qo'yarga joy topolmay qolayotgan holat shaytonning vasvasasi bo'ladi. Ruhiy tarbiya mashoyixlari aytadilarki, shayton ikki toifa odamga tegish qilmaydi. Birinchisi shaytondan ham battar bo'lgan odamga tegish qilmaydi, o'ziniki, og'aynisi. O'zi shundoq ham shaytonning sherigi bo'lib yuribdi. Ikkinchisi shayton ta'sir qilmaydigan darajada baquvvat iymonga ega bo'lib Allohga yaqin bo'lib qolgan. U shayton ming tipirchilasa ham e'tibor qilmaydi, u yo'lini topib ketdi. Shaytonning harakati hammasi unga agar osiladigan bo'lsa behuda ketadi. Buni u la'nati biladi. O'rtadagi odamni vasvasa qiladi bu. Ya'niki, benamozlikdan namozga o'tdi, berozalikdan ro'zaga o'tdi, Qur'on o'qiyapti, tilovat qilyapti, ibodat qilyapti, shaytonning izidan chiqib ketyapti. Shaytonning sherigidan chiqib Rahmonga qarab ketyapti. Shunda tipirchilaydi bu. Buni ham o'sha eski holatda ushlab qolishga tirishadi. Ana shuning uchun bu iymonni belgisi deyiladi. Tushunarlimi? Shuning uchun bunaqa holat kimda yuz bersa bu ko'p bo'ladi. Yoshlar har haftada, har oyda kelishadi oldimga menga. Yigit qizlar shunaqa bo'lyapmiz deyishadi. Ularga ham shu gapni aytaman. Men shu savolni egasidan xursandmanki, ko'pchilikka aytilib qolyapti bu gap. Chunki ko'pchilik yolg'iz qolganda shivirlab so'raydigan gapda bu. Yaxshi xat yozib beribdi, hamma eshitib olgani yaxshi. Yigit qizlar, yangi ibodatga kirayotgan azizlarda mana shunaqa holat paydo bo'lsa, xursand bo'lishsin. Yana ham ibodatga qattiq urinsin, inshaalloh shaytonni nomud qilib, uni izimidan chiqib, baquvvat iymonga sohib bo'lib, Rahmonning bandalari qatoridan joy olishadi. Shuning uchun bunaqa holatda hech tashvishga tushmanglar. Har xil nimaga bormanglarda, mana shu narsani juda yaxshi bilib olinglar. Termizni yaqinida Hakimi Termiziy degan buyuk bir tasavvuf namoyandasi dafn qilinganlar. Shu kishining Odobul Muridin degan kitoblari bor. Men o'zimda shunaqa holat bo'lganda o'sha kishining kitobini o'qib tushunganman buni. Tushunarlimi? Bu hammada bo'ladi. Ko'pchilikda kichkinaligidan tarbiyalanib kelsa yengil o'tib ketadi, bilmay qoladi o'zi. Lekin bir oz aqlini topgandan keyin ibodatga kirib boshlasa, bu hatto kelgan holat hammada bo'ladi. Shuning uchun buni yaxshilik belgisi deb bilish kerak. Namozga, ro'zaga, zakotga yana avvalgidan ham yaxshiroq ixlos bilan harakat qilish kerak. Juda yaxshi bir natijalar bo'ladi. Savol:
jannatga qiyomatdagi savol javobdan keyin kiriladi. Lekin kitoblarda jannatga kirgan insonlar haqida aytiladi. Shunga izoh bersangiz. Yo'q. Hech kimni jannatga kirdi deb aytilmagan, chunki hali jannatga kirish bo'lgani yo'q. Qiyomatda bo'ladi. Lekin Qur'onda va payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom bashoratlarini bergan odamlar istisno, ular kiradi. Boshqa hech kimni jannatga kiradi yoki kirmaydi deb birov hukm chiqara olmaydi. Chiqara olmaydi. Ana shu. Qolgani ommaviy bo'ladi. Masalan, kim namoz o'qisa jannatga kiradi deydi. Ahmad Toshmatning o'g'li kiradi degan gap yo'q. Umumiy hukmlar bor. Roza tutganlar jannatga kiradi, namoz o'qiganlar jannatga kiradi, Qur'on tilovat qilganlar kiradi, umumiy gaplar bor. Savol: hojatxonaga Qur'on olib kirish mumkin emasmi? Albatta, Qur'onni hech qachon va Qur'onga tobi bo'lgan tafsir, diniy kitoblar, Allohning ismi bor, payg'ambar alayhisolatu vasallamning ismi bor yozuvlarni hech bir narsani hojatxonaga olib kirib bo'lmaydi. Bundan nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak. Allohning nomi, kitobi, mana shunga o'xshagan o'zimizga muqaddas sanalgan narsalarni hech qachon hojatxonaga olib kirib bo'lmaydi. Bundan nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak. Savol: nikohsiz tug'ilgan qizga uylansa yoki nikohsiz tug'ilgan bolaga turmushga chiqsa bo'ladimi? O'sha yigit qizni o'zini shaxsiga qaraladi. O'zi dindor bo'lsa, iymon e'tiqodli bo'lsa, demak, uni qanaqa tug'ilganligini inshaalloh farqi bo'lmaydi. Savol: Dajjal haqida ma'lumot bersangiz. Xo'p, Dajjal to'g'risida savol, bunaqa savollarni o'qish kerak birodarlar. O'zi uchun kerakli bo'lgan ma'lumot to'g'risida izlab, o'qib, o'rganib qilish kerak. Qachon domlani ko'rganda so'rayman deb yurish bu to'g'ri emas. To'g'ri emas. Undan keyin, misol uchun Dajjal to'g'risida ma'lumot bering deyapti hozir. Buning uchun hozir qancha gapirsa, yana shuncha gapirishimiz kerak. Dajjal qiyomatning alomatlaridan bir alomat hisoblanadi. Qiyomat yaqin qolganda chiqadi. Ko'p odamni yo'ldan uradi. Uni o'ziga xos sifatlari bor, qiladigan amallari bor. Hammasi payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomning hadislarida kelgan. To'liq batafsil ma'lumot olaman degan odamlar Sunniy aqidalar kitobini o'qisin, o'sha yerda to'liq batafsil ma'lumot bor. Savol: Hadis va hayot kitobining 16-17 juzlarida bosh kiyimsiz o'qilgan namoz makruh deyilgan. Bu makruhi tahrimiymi yoki? Xo'p, hadisi hayot hadis va hayot degan kitobdagi o'sha gap 1400 yildan beri yozilayotgan kitoblardan ko'chirilgan. Hamma fuqarolar kim bo'lishidan qat'iy nazar yalonbosh namoz o'qish makruh deyishgan. Payg'ambar alayhisolatu vasallam, sahobai kiromlar, tobiinlar, tabi'a tobiinlar, mujtahid ulamolar, undan keyin kelgan ularning shogirdlari hech qachon bosh yalang namoz o'qishmagan. Tushunarlimi? Shuning uchun makruh deyiladi. Beodoblik deganlari ham bor. Lekin shu bilan yana aytib qo'yaylikki, yalonbosh namoz o'qigan do'ppi kiyib olib namoz o'qimagandan afzal. Tushunarlimi? Do'ppi kiyib namoz o'qimay yurganga hech kim indamaydi. Nimaga namoz o'qimayapsan demaydi. Do'ppi kiymay masjidga kirib namoz o'qiyotgan bolalarni so'kishadi. Shuning uchun yoshlardan do'ppi kiymaganlardan iltimos, ana bu cho'ntakka solib yuradigan do'ppini qilib olinglar, nimaga kirganda kiyasizlar namozga. O'sha mukammal bo'ladi namozinglar. Odobini ham o'rniga qo'ygan bo'lasizlar. Makruhlik ko'tariladi, nihoyatda yaxshi bo'ladi. Men hech qachon do'ppi kiymagan odam masjidga kirmasin degan gapga qo'shila olmayman, qo'shilmayman. Lekin tushunish kerak, tushunish kerak. O'sha ulug'larimiz shu holda bo'lganlaridan keyin mana ko'raylik. Rasululloh akram alayhisolatu vasallam hech qachon bosh yalang namoz o'qiganlarni birov ko'rmaganlar, illo haj yoki umraga ihrom bog'lagan bo'lsalar.
Bittasi men bilan tortishyapti, internetda tortishyapti. Ana shu hozir bu savolda o'qirgan nima? Siz boshyalang namoz o'qish makruh debsiz. Menga gapingizni rostligini Qur'onning oyati bilan yoki sahih hadis bilan isbotlab bering. Agar boshyalang namoz o'qish makruh bo'lsa, hajda boshyalang yurilmas edi. Umrada boshyalang yurilmas edi, deyapti. Keyin men aytdim, to'g'ri. Lekin hajda, umrada boshyalang yurishni o'zi ibodat. U ko'rsatmalar bilan kelgan. Lekin Rasul akram alayhisolatu vasallam, sahobalar, tobiinlar va o'tgan ulamolarni, fuzalolarni hammalardan birortasi oddiy holatda boshyalang namoz o'qiganini birov ko'rgani yo'q. Mana shundan hujjat kelgan. Shu bilan birga haligindek boshyalang namoz o'qisa namozi qabul bo'lmaydi degan gap ham yo'q. Makruh va beodoblik degan ma'no nima? Taqrim bor. Taqdirlash ma'nosida. Shu boshqa unaqa juda ortiqcha urush janjalga yetadigan darajadagi masala emas. Savol: spirt qo'shilgan atirlardan foydalanishning hukmi qanday? Bu ham har kuni ummatidan so'raladi. Savol berishni bilmay qolgan odamlar so'rashib qo'yadi shuni. 100 marta, 1000 marta aytilyapti. Eski kitoblarimizning hammasida ham yozilgan, atirga shunaqa narsa qo'shilmasa atir bo'lmas ekan. Bu bir. Ikkinchidan, uni qo'shgandan keyin spirt havoga uchadigan narsa bo'lar ekan. Doriga qo'shadimi, atirga qo'shadimi, boshqa narsaga qo'shadimi? Uni qorishtirish jarayonida narsalardan qaynatib u yoq-yoqqa o'tishda ko'p holatlarda spirt uchib ketar ekan. Uchmasa ham, qop tursa ham hech qanaqa, demak, makruhligi yoki bir haromligi yo'q bu narsa. Hamma ulamolar bir ovozdan bunga bo'ladi deb fatvo berishadi. Savol: ayollarning namozda sochlarini turmaklab o'qishlari mumkin emas deyishadi. Chindan ham shundaymi? Xo'p, xotinlarni namozda sochlarini turmaklab o'qishlari mumkin emas degan gap yo'q. Sochlarini ochib o'qishlari mumkin emas. Sochlari avrat hisoblanadi, sochlarini bekitib o'qishlari kerak. Sochni turmaklash haligi aytgandek makruh. Banda namoz o'qiyotganda butun vujudi to'g'ri holda sajda qilishi kerak. Turmaklab olsa sochi teskariga qarab qoladi. Bu odob doirasidagi gap. Misol uchun ulamolar aytadiki, mana yengini shimarib bu yoqqa qarab olib namoz o'qimasin, chunki sajda qilayotganda yengi bu yoqqa qarab turadi deydi. Bu yoqqa bo'lsin deydi. Shunga o'xshagan odob doirasidagi gaplar. Namoz o'qib bo'lmaydi degan gap yo'q. Savol: savdoda mol uchun oldindan ma'lum miqdor pul zaklat olsak bo'ladimi? Xo'p, zaklat degani o'richa gap. Bu ham juda ko'p so'raladi. Lekin birorta odam zaklat nima o'zbekchasi desam aytib bera olmadi hozirgacha. Va hozir kim biladi? Zaklat degani nima degani o'zbek tilida? Bilmaydi. Bay voshi deyiladi bizda. Bay degani savdo degani, savdoning oldidan beriladigan pul. Arabchada arbun deyiladi. Demak, bir odam savdo qiladi. Savdo molini baholashdi. Aytadiki, mana shu bay voshidan shuni olib turgin. Misol uchun 100 so'm. Men qolgan narxni olib keberaman. Narxni olib kelsam 100 so'm shuni ichiga kirib ketadi. Olib kelib bera olmasan, ana bu seni o'zingga qolaveradi, deydi. Shu to'g'rimi, noto'g'rimi deb odamlar so'rashaveradi. Janjal shunda. Hanafi mazhabi bo'yicha to'g'ri emas. Haligi boyvoshini olgan odam savdo yurmay qolsa, pulni egasiga qaytarib berishi kerak. Chunki u pulni u badalsiz, evazsiz olyapti, deydi Hanafi mazhabini ulamolari. Boshqa mazhabni ulamolari olsa bo'ladi, chunki bu unga ishonib narsasini sotmay turdi. Xaridor kelsa ham sotmay turdi. Kelib oladi degan umidni qilib turdi. U o'zi rozi bo'lib berdi. Shuning uchun olsa bo'ladi deydi. Savol: Ahzob surasining 33-oyatida Alloh ayollarning uydan chiqmasliklari haqida aytgan. Biz ayollar madrasasida o'qiymiz. Uyda o'tirganimiz afzalmi yoki ilm olishimizmi? Alloh subhanahu va taolo ayollarni uydan chiqmay o'tirishlari
afzal ko'rganligi tabarrujul jahiliya bo'lmasligi uchun, ya'ni jahiliyat paytidagi ochiq sochiqlik bo'lmasligi to'g'risidagi gapni aytilgan. Va vaqarna fi buyutikunna va la tabarrujna tabarrujal jahiliya degan gaplar payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning zavjayi mutahharalariga xos narsa. Mu'mina muslima ayollar o'zlari uchun, jamiyat uchun kerakli bo'lgan ishlarga zarurat yuzasidan ko'chaga chiqadilar. Hanafi ulamolardan Ibn Humam va boshqalar aytadiki, bir ayolni kasbi bor. Kasbiga jamiyatni ehtiyoji bor. Ana o'sha ehtiyoj tushib turgan paytida haligi ayolni eri ham man qila olmaydi chiqishga. Shuning uchun aytaylik, bir ayol doyalik qiladi. Shunaqa bir shoshilinch ravishda bir kelinni olib ketishib qoldi, doya yo'q. Ana shu odam borishi uni majburiyati. Borib o'sha o'zini yordamga muhtoj bir dugonasiga yordam berishi kerak. Eri ham bormaysan deyishga haqqi yo'q, chunki u yerda bir odam xavf ostida turibdi. Mana shunga o'xshagan narsalar bo'lgan. Savol: Men 20 yoshimda namozga kirganman. Undan oldingi namozlarning qazosini o'qiymanmi? Albatta. Xo'p, bir odam 20 yoshga kirgan ekan, undan oldingi namozlarining qazosini o'qiymanmi deyaptilar? Albatta o'qiladi. Bu ham shunaqa ko'p so'raladigan savollardan. Ko'pchilik birorta domla o'qimay qo'ysa bo'ladi deb qosaydi deb so'rashaveradi. Mandan so'rashadi, men yo'q deyman, bunisi bo'lmadi deb ergashali domlaga keladilar. Bu kishi mana Toshkentning qozisiga noyib bo'lib qoldilar, endi ajomas ha devorsalar deydilar. Bu kishi ham ko'nmaydilar, keyin uchinchiga boradi, shuna qilib yurishaveradi. Qazo o'qiladi. Azizlar, har bir ibodatni belgilangan vaqtida, aynan o'z vaqtida o'qishni ado deyiladi. Ado etishni. Bugun roza menga farzmi? Shuni tutdimmi? Ado etdim. Endi ibodat o'z vaqtida bajarilmay qolsa, vaqtidan keyin bajarilsa, uni qazo deyiladi. Qazo namozini payg'ambar alayhisolatu vasallam o'qiganlar. Qaraydi. Allohning payg'ambari qazo namozi o'qib, shu mumkinmi? Xaybardan kelyotib, bir yerga tushib yotib uxlab, bomdatda quyosh yuzlariga tushganda uyg'onishganlar Rasululloh boshligidagi sahobalar. Allohning payg'ambari namozdan uxlab qolishlari mumkinmi? Mumkin emas. Shu siz bilan bizga shariat bo'lsin uchun Alloh qilgan qasddan. Qazo namoz qanaqa o'qiladi ko'rsatib qo'yish uchun payg'ambarimiz boshlariga solgan shuni. Bo'lmasa payg'ambar alayhissalotu vasallamning hadislari bor, meni ko'zim uxlaydi, qalbim uxlamaydi deganlar. Ana Xandaq urushida dushman kelib o'rab qoldi. Hamla qilib turibdi. Vatanni, poytaxtni himoya qilish kerak. Rasululloh himoyachilarini boshida turdilar, kun bo'yi namoz o'qilmadi. Qorong'i tushgandan keyin aniga peshin asr shom qilib, undan keyin xutbani o'qishdi. Mana shu. Qazo namoz o'qiladi birodarlar. Lekin o'qiladini joyiga qo'yilgandan keyin bo'pti o'qiyman deganlarni yana o'zi ixtilof boshlanadi. O'qish kerak ekan degan tushunchani olgandan keyin yugurib borib bir kalkulyatorni oladi. Mana 32 yoshida boshlagan bo'lsa 12 ni chiqarib 20 ni 5 ga ko'paytiradi. Yilga hisoblaydida xo'p, mana 20 yilda mana buncha qazo bo'pti. Buni qanaqa o'qiyman deydi. Boshqalari yana boshqacha. Yo'q, unaqa emas. Qazo bor. Yili aniq. Namozini o'qiydi. Tirikchiligini oddiy tarzda qiladi. Qazoning sababidan tirikchiligini burmaydi. Bo'sh vaqtlarda namozini o'qib kelaveradi. Iloji bo'lsa, masalan, har kuni har vaqtli namoz, peshinni vaqti bo'lganda, azon aytilganda, masjidga kirganda, o'sha yerda 2-ta 3-ta peshinni qazosini o'qib qo'ysin bo'sh turgan paytida. Asrga kirganda, asrga, shom kelganda, shomni ana qilib o'qib boraversin. U yog'ini Alloh taolaning o'ziga havola. Alloh yordam berib, oxiriga yetkazib olsa nihoyatda yaxshi bo'ladi. Bo'lmasa,
Alloh taolo o'zi hisob kitobini biladi. Hadislarda bor, qani bu bandamni farz namozlarini sanaylar deydi. Kam chiqdi desa, sunnatidan qo'shinglar deydi. Alloh o'zi biladi. Tushunadingmi? Ba'zi bir odamlar shunaqa bo'lganligi uchun sunnat o'qimasdan, hech sunnat o'qimasdan farzni o'qish, nimani qazoni o'qish kerak ham deyiladi. Sunnatni o'qisa ham ma'nosi yo'q. Hech ma'nosi yo'q. Faqat qazoni e'tiborsiz qoldirib, nafilga urinib ketmaslik kerak. Qazo birinchi darajali narsa ekanligini unutmasdan, shuni ado etishga, bajarishga harakatda bo'lish kerak. Bu yerda bir oqsoqol otaxon mashinani hukmini aytib berib keting, bo'lmasa chiqarmayman deb turibdilar eshikni to'sib. Hop. Odamlar bu yerda ham o'sha gap, arenda deyishyapti. Arenda nima desangiz bilishmaydi. Arendani musulmonchasiga ijara deydi o'rtoqlar, birodarlar. Ijara. Hozir bir odam mashinani misol uchun 10 millionga sotib oladi. Bir puli yo'q, lekin shofirlik kasbi bor odamga aytadi, mana shu mashinani 10 millionga oldim. Sen 3 yilda menga 15 million berasan, mashina o'zingga bo'lib ketadi deydi. Buni mulk qilib berish sharti bilan ijaraga qo'yish deyiladi. Shariatda bor narsa bu. Faqat kelishib aniq hamma narsasini nuqtasigacha ur, aniqlagan holda shartnoma tuzib, qo'l qo'yib bir nusxasini unisi, bir nusxasi bunisi olib, keyin janjal chiqmaydigan shartnoma asosida qilsa yaxshi bo'ladi, shuni qilish kerak. Bo'ladi. Bo'ladi. Bo'ladi, bu yaxshi narsa. Birovda puli bor, pulini ko'paytirishga imkoni yo'q, shuni qilmoqchi. Birovda pul yo'q, nima qilishini bilmay yuribdi, unga yordam bo'ladi. Yaxshi narsa bu. Faqat ribo aralashmasligi kerak, harom ish aralashmasligi kerak. Shariatni ko'rsatmasi bo'yicha bo'lish kerak. Allohning zikri har bir banda uchun buyuk baxt va saodatdir. Chunki inson o'zi yaxshi ko'rgan narsani zikr qiladi, ya'ni eslaydi. Oddiy hayotimizda biz nimani yaxshi ko'rsak, shuni ko'p gapiramiz. Qaysi bir shaxsni, insonni yaxshi ko'rsak, uni ham har gapimizda eslayveramiz.